Har bir musulmondan birinchi bo'lib kimni yaxshi ko'rish kerak? Allohni yaxshi ko'radi. U muhabbatdan chiqadigan narsa Rasulullohni yaxshi ko'radi, birodarini yaxshi ko'radi, masalan, ota-onasini, aka-ukalarini, xotinini va u bilan birga farzandlarini yaxshi ko'rish kerak, shart. Haqiqiy botirlik, haqiqiy qahramonlik bu hurmatli ota bo'lishlik emas. Hamma ota hurmatli. Siz xohlasangiz, xohlamasangiz ham farzandingiz sizni inshaalloh hurmat qiladi. Bu biz urfimizda ham har bir farzand otasini hurmat qiladi. Qur'onda ham Alloh azza va jalla ota-onangga yaxshi muomalada bo'lib buyuradi. Lekin haqiqiy botirlik qachonki siz sevimli ota bo'lsangiz. Ba'zi odamlar bor, agar u kishi uyga kiradigan bo'lsa, bayram bo'ladi uyda. Hammasi xursand, dadasi keldi, ayoli xursand. Lekin ba'zi bir odamlar bor, ular uyga kirsa, bayram emas, teskarisi bo'ladi. Balki uy ahlini nafasa ichiga kirib, un o'chib qoladi. Shuning uchun har bir musulmon o'zining farzandiga bo'lgan muomalasini o'zgartirish kerak. Farzandga faqatgina un so'kib, uni odobga emas, balki unga muhabbat ham berish kerak. Chunki har bir farzand birinchi bo'lib muhabbatga muhtoj. Bizning uyimiz, har bittamizning uyimiz mehr, muhabbatga, rahmdillikka, murosaga, iltifotlikka, muruvvatga qurilish kerak. Mana shu bizning uyimizni jannatga aylantirishimiz kerak. Jannatga aylantirish kim qo'lida? Har bittamiz qo'limizda narsa. Men bu yerda masalan sizlar uylar 2 etaj bo'lish kerak, keyin bo'lish kerak. Siz oddiy yegan ichganingiz sodda bo'lishi mumkin. Kiyinganingiz, uydagi apartamentlar oddiy bo'lishi mumkin. Lekin oddiy bo'lsa ham siz o'z qo'llaringiz bilan uyingizni jannatga aylantirsangiz bo'ladi.